Assalomu alaykum qizlarjonim va kanalim kuzatuvchilari. O'tgan lolazorga borgan videoyimda olib kelgan lolalarimiz, ular bir kechada qanchalik tez suvda o'sib ketganini hozir mana ko'rishingiz mumkin. Bu lolalarni ekib nima qilishadi deb juda ko'pchilik so'ragandi. Ushbu lolalar piyozini sotish maqsadida yetishtiriladi. Bir dona ekilgan lola piyozidan 3ta yoki 4ta piyoz olish mumkin. Hozirgina xo'jayinim baliq ovidan keldilar va mana bunaqangi juda ham chiroyli sazan tutib kelibdilar. Xo'jayinim hobbilari baliq oviga borish, baliq tutish, oilaviy ham borib turamiz. Videolarimda ko'rgan bo'lsangiz kerak, hozir mana baliq ovlash sezoni boshlandi. Katta-katta mana bunaqangi sazan baliqlar tutish mumkin. Va qizlar, menimcha hozir bu sazanimiz 3,5 kilocha chiqsa kerak. Ko'ramiz. Hozir men buni balig'imizni qanaqangi qilib tangalarni atrofga sochmasdan osongina tozalash yo'lini sizlarga o'rgatib bermoqchiman. O'ylaymanki sizlarga az qotib qoladi va menimcha hozir bahor bo'lganligi uchun ikra ham chiqib qolishi mumkin. Qorni sari semizroq turibdi. Ko'ramiz. Ikra bo'larmikin, yo'qmi? Ko'zlari tiniq balig'imizni, tangalari ham mana tiniq. Mana kasalmas. Agar ko'zlari xira bo'lsa, tangalaridan biror joylarda lat yegan joylari bo'lsa, bunaqangi baliq brakovanni baliq deb hisoblab, желательно yemaslik kerak bunaqangi baliqlarni. Xullas, shunaqa. Hozir tozalashni boshlayman. Bundan avval albatta mana bunaqangi musor paket yoki biron bir eskiroq paket solib, taxtani qo'yib, taxtani ustidan ham paket qo'yib olamiz, chunki taxtadan hidi kelib qolmasligi uchun. Va sekin-astalik bilan hozir baliq tozalashni boshlaymiz. Avvalambor baliq tozalashimizda bizga o'tkir pichoq kerak bo'ladi. Shunda ishimiz ancha tez bitadi. Baliq tozalashni dum tarafidan boshlayman. Sig'anib chiqib ketmasligi uchun dumini salfetka bilan ushlab olishimiz kerak bo'ladi. Endi esa dumidagi birinchi qator tangalari qayerdan boshlanayotganini aniqlab olamiz. Aynan mana shu joydan baliq tozalashni boshlaymiz. Va pichoqni o'tkir tarafini o'ng tarafga qaratib, ehtiyotkorlik bilan tangalar qatlamini tozalashni boshlaymiz. Mana shunaqangi tarzda balig'imizni tozalab ketaveramiz, tepaga chiqib ketaveramiz. Mana shunaqangi ko'rganingizdek osonlik bilan qattiq tangalarni tozalab olishimiz mumkin bo'ladi. Mana boshigacha yetib keldim. Hozir bosh tarafidan sekin tangalarni kesib olib tashayman va ikkinchi tarafiga balig'imiz ikkinchi tarafini tozalayman. Mana ikkinchi tarafiga ham o'tdim. Ikkinchi tarafi ham xuddi shunaqangi, dum tarafidan yaxshilab salfetka bilan ushlab olib, birinchi tangalarini riyatlardan kesishni boshlayman. Birinchi marta tozalaganimda esimda bir oz terisini tagi kirib ketib qolgandi pichog'im, lekin keyingilarida juda ham ustasi bo'lib ketganman to'g'risi. Hozir baliq tozalash men uchun umuman muammo emas va aynan ushbu usul menga juda ham yoqadi, chunki tangalar hech qayerga ochilib ketmaydi baliqni, hamma joy atrofimiz toza turadi va bundan tashqari juda ham tezlik bilan tozalab olishimiz mumkin bo'ladi. Mana o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin, qanaqangi tezdagini balig'imizni tozalab oldik deyarli. Mana balig'imizni ikkita asosiy joylarini tozalab oldik. Endi suzgichlarini oldida mayda-mayda tangalari bo'lishi mumkin. Qolgan bo'lsa pichoq bilan tezdagini sidirib olib tashlashimiz mumkin bo'ladi. Bu joyni olib tashlash juda ham oson.
Ana balığımızı tengelerden tozalab aldı. Lekin balığını qorin qismida oppoq tengeler bo'ladi. Ular unchalik bilinmaydi va ko'rinmaydi va ular yumshoq bo'ladi. Ushbu tengelerni ham olib tashlash esdan chiqmasligi kerak. Xuddi tepadagi tengelerni tozalagan kabi, bular yanada yumshoqroq. Bularni tozalash undan ham oson. Pichog'imiz uchi bilan plyonkada yana kesib-kesib olib tashlaymiz. Agar balig'im kichkinaroq bo'lsa, men og'zidan ushlab olaman balig'i, lekin kattaroq bo'lsa, biroz ushlash qiyin bo'ladi og'zidan. Shuning uchun salfetka bilan qorin tarafidan ushlab, qochib ketmasligi uchun o'zimga qulay tarafini ushlab olib, shu tarzda tangalarni tozalashni davom ettiraman. Qizlar, balig'imizni tangalarini tozalab bo'ldik. Endigi navbat ichaklarini tozalashga. Qornini yorish uchun baliq boshini ushlab olamiz va dum tarafida teshikchasi bo'ladi. O'sha teshikchadan kesib, bosh tarafiga qaratib olib kelamiz va bugungi balig'imiz ichidan haqiqatdan ham ikra chiqdi. Mana hozir o'zingizlar ham ko'rishingiz mumkin. Qanaqangi bo'ladi? Sazanning ikrasi. Birinchi marta sazan tozalayotganimda ichidan ikra chiqadi deyishganda qizil, chiroyli, katta-katta ikra bo'ladi deb o'ylaganman, xuddi bankalardagidek. Lekin afsus, sazanning ikralari biroz boshqacharoq bo'lar ekan. Hozir sizlarga yanada yaqinroq ko'rsatishga harakat qilaman. Hozir sekin astalik bilan birinchi butun ichak chavoqlarini qo'lim bilan mana hozir ko'rishingiz mumkin qanaqangi tarzda chiqarib olaman. Qizlar, ehtiyotkorlik bilan atroflatib, o'zi juda ham oson chiqib ketadi. Hech qanaqangi pichoqni ishlatishga hojat yo'q. O'zi shunda bosh tarafidan uzib turib, qanaqadir tomiri bor, shu tomirni uzib tashab, osongina ichaklarni chiqarib olish mumkin. Mana ikralari mana shunaqangi bo'ladi. Ushbu ikralarni plyonkasi bilan tepasida qanaqadir plyonkasi bor, o'sha plyonkasini uzmasdan chiroyli qilib olib yuvib, kotletlarni pishirsa bo'lar ekan, lekin men kotletlarni pishirmayman. Bizikilar ekranni unchalik suyushmaydi. Shunga tashlab yuboraman. Balig'ini o'zi bizga yetarli, lekin kotletasi juda ham mazali bo'ladi deyshadi. Kim agar tayyorlab ko'rgan bo'lsa, izohlarda yozib qoldiringlar. Bo'ldi qizlar, jonlar, balig'imizni deyarli tozalab bo'ldik. Hozir faqatgina boshini olib tashlasak bo'ldi. Boshidan ham ba'zilar uxa yoki biron bir suplar pishirishlari mumkin. Biz uxa unchalik yoqtirmaymiz, shuning uchun boshini ham musorga tashlashga to'g'ri keladi. Hozir mana balig'imizni bo'laklarga bo'lib olaman. Morozilkada saqlash mumkin yoki bo'lmasam 24 soat ichida xolodilnikda saqlangan holatida 24 soat ichida qovurib yangiligida yeb yuborish kerak bo'ladi va hozir sizlar bilan birgalikda qolgan o'zimizning sof balig'imizni go'shi qancha chiqqanini ko'ramiz. Taramizni hisoblab chiqarib ayirib yubordim va umumiy gramda 802 gram sof balig'imiz chiqdi. Baliq tozalashda ishlatgan taxta pichog'imizni darhol baliq hididan xalos etishimiz kerak. Aks holda shkaf ichiga taxtamizni qo'ysak, vaqt o'tib badbo'y hidlar shkaf ichidan ham kela boshlaydi. Buning uchun uksus yoki bo'lmasam limondan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Baliq hididan asar ham qolmaydi. Va nihoyat balig'imiz unga belanib qozonga tushdi. Unimiz ichiga tuz solib olib, belab qovurishni boshlaymiz. Baliq qizargandan keyin yana bir oz yog'da qovurilishi kerak, ichi pishmay qolishi mumkin. Baliq oldiga hozir tomatli sous tayyorlashda yordam beryaptilar xo'jayinim. Tomat suvi ichiga ukrop, chesnok, ozgina tuz va ozgina limon suvini solamiz. Juda ham mazali sous bo'ladi. Sezonni ochib, birinchi tutilgan balig'imizni dadajonim, ayajonimlarga ilindik va iftorliklariga olib borib berdik. Mana shunaqa gaplar. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lish uchun podpisatsiya tugmasini va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Keyingi videolarimda ko'rishguncha.